Yaxshi yomon oldida yomon hijolatga soldida, yomonotlik qilib bizlarni. Yaxshimisiz vijdon oldida? Yomonotlik qilib bizlarni, yaxshimisiz vijdon oldida? G'iybatimiz qilayotganlar. Yo, sen yagon dachaga borib nimaga berasan? Банкротство ga ariza berasan. 6 oydan keyin u bankrot topsa, sudga chiqaradi. Bo'lmasa, yana qayta tiklanib qoladi, yana berasan. U 6 oydan qayta tiklanmaydi. Endi birov gumon, bitta hozir hech kim qo'lidan kelmaydi. Soliq o'zi berishi mumkin. Qachonki sen 6 oy davomida, 9 oy davomida soliq to'ladi, soliq qarzlaring shishib borsa, keyin oxiri bundan foyda yo'q deb bankrot. Tepaga ko'tarib olish kerak. Sen nimaga berib birinchi Shu burchagiga.